Осторожно, двери закрываются. Следующая станция... Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Yana siz kuzatib turgan kanalda yana o'sha do'stingiz Kamina. Bilib turganingizdek, yana o'sha eng qimmatbaho narsalar to'g'risida suhbatimizni davom ettiramiz. Sizlarga yoqimli tomosha. Bugun esa siz eng qimmatbaho, eng mashhur, eng kassabob film qaysi degan savolga javob olasiz. Qani bo'lmasa, qani boshlar ekansizlar. Dunyoning, jahonning eng qimmat filmlarining 5-o'rnida O'rginchak odam 3 filmi. Hammaga tanish bu film. Bu filmning yakuni ijodkorlarga 280 million AQSh dollariga tushdi, lekin 2007-2008 yilning eng qimmat kinosi bo'ldi. Ya'ni 498 million AQSh dollarigacha foyda olib keldi. Yilning bir qancha Oscar mukofotlarini ham olgan, albatta maqtashga arzigulik kino. Biz esa keyingi, ya'ni 4-o'ringa o'tamiz. 2009 va 2020-yilning dunyodagi eng qimmat filmlari 4-chi qatorida bir qancha yillar muqaddam juda ham mashhur bo'lgan o'sha Harry Potter va Yarim qonli shahzoda filmi. Buyuk sehrgar haqidagi 6-chi kitobga asoslangan va ushbu filmga 250 million AQSh dollarigacha sarflangan. Ammo sarflangan pulning 3 barobari, ya'ni 450 million AQSh dollarigacha foyda keltirdi. 3-chi o'rinda esa Karib dengizi qaroqchilari. Jon Carter filmi kabi bunga ham 250 million AQSh dollari sarflandi. Film 12 yoshgacha chegaralandi. Sababi filmda pornografik va qo'rqinchli epizodlar juda ko'p bo'lganligi sabab avvaliga bu film salbiy fikrlarni ham oldi. Shunga qaramay film bir qancha Oscar mukofotlari va 1 milliard AQSh dollarigacha foyda keltirgan. Va nihoyat do'stlar, dunyoning, jahonning eng qimmat, eng kassabob filmlarining 2-o'rnida Qorong'u ritsar filmi. Ushbu film mashhur komikslar qahramoni Batman haqidagi trilogiyaning yakunidir. Bu film 2012-yilda ommaga taqdim etildi. Film 250 million AQSh dollariga tushdi. Premyera paytida ayniqsa fojiali voqealar yuz bergan. Jinoyatchilar dahlizga kirib 13 kishini o'ldiradilar. 59 tomoshabin jarohat olgan. Ushbu film eng kassabob filmlar qatorida 1.1 milliard AQSh dollargacha foyda olib kelgan. Mana do'stlar, mana azizlar, biz sizlar bilan dunyoning, jahonning 2020-yildagi eng qimmat, eng kassabob va eng mashhur filmiga ham yetib keldik. Ya'ni 1-o'rin. 1-o'rinda albatta Kassaskorlar filmi. Bu film juda ham albatta hammangizga yoqadi va marhamat tomosha qilishingiz mumkin. Der edim, ammo buni umuman imkoni yo'q, chunki bu avvalambor YouTube'ga qo'yilgan, men qo'ya olmayman. Qo'ya olgan taqdirimda ham YouTube qabul qilmaydi. Qabul qilgan taqdirda ham litsenziyam yoki balo battar 15 kishi ketib qolishi mumkin. Shu sababdan men sizlarga qisqacha informatsiyasini berib o'taman. Marhamat, Kassaskorlar filmi. Bu film Rossiyadagi premyerasi 2015-yil 3-aprelda 3D formatida bo'lib o'tdi. Ikkinchi qismi esa 2018 va 2019-yilda chiqarildi. Film 1.5 milliard AQSh dollari foyda keltirdi. Va bu film jahonning eng yirik 6-chi filmi bo'lib turibdi. Biz kuzatib turgan ushbu videodan olgan ma'lumotimiz qachondir, qayerdadir, kimgadir foydasi tegib qolishiga ishonaman. Va aziz do'stlarim, sizlar bilan xayrlashishdan oldin aytib o'tishim kerak bo'lgan judayam foydali va judayam kerakli bo'lgan ma'lumot. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Siz yo'lda ketyapsiz, yo'ldan pul topib oldingiz va uni 100 dollar ekanligiga ishonmayapsiz. Siz ishoning, chunki siz